Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari. 11 iyun 2026 yil, Ellikqal'a tumani, Bo'ston qo'y bozoridamiz. Bugungi narxni kelsa, birga kirib chiqamiz. Kanalda yangi obuna bo'lamiz, bir layk bosib qo'yishni unutmaymiz. Hammaga yaxshi kayfiyat, videoni boshlaymiz. Nechadan bo'ldi qo'zilar? 26, 3, 3,5. 26, 3, 3,5. Bu ne geççi? Sotilmaydi. Sotilmaymi? Bular izi bo'ladimi, chik bo'ladi bular? Bor, izi bor. Доставка lar ne? Dastlabki o'zini aytib keladi. Dastlabki yo'q. Доставка yo'q. Ko'proq qilsa kelishib beramizmi? Kelishib beramiz. Nomerini ayt. 99 917 99 00. Izi bor, kelishib beriladi. Nechadan bo'ldi bular? Bolaga 1 million 800dan, arabli qo'zlar 2 million 200ga deydi. 1 million 800dan boshlaymi? 1 million 800dan mana ovoz. Ha, mana shu qo'zlar 1 million 800dan. Ha, 2 million, 2 million 100. Bo'ldimi og'a? 3 millionmi? Bularning доставка si bor-ku. Доставка bor og'a. Bor og'a, bor, bor. Bunda muammo yo'q. Qancha kerak bo'lsa, xohlasa bu yoqda bunday qo'zlar ham bor og'a mana. O zaman sizden Mustafa Berek og'a. 32dan saylab olaveradi og'a, bari qo'chqor. Quyruqlarına qarang, quyruqlarni. Ava. Ajoyib narsa og'a. Xohlasa bulardan bor. Bular og'a 1 million 800dan 2 million 300ga deyin bor, 2 million 200ga deyin bor arablar. Qo'shroqlari 1 million 800dan boshlanamiz. Mana mana var. Emas. Qara, shunda bu nomerini aytib beringmi, ey? 200dan og'a, ha og'a. Telefon nomer. Telefon nomer 97dan 968 72 22. Hamma vaqt bo'ladi. Постоянный bor og'a. Bunday qo'zidan bir 600 day qo'zi bor og'a lekin. Qancha olaman desa yetib bera olaman. Ha, 600 deb bor. 32 dan bor og'a. Bu yoqda 1 million 800dan 2 million 200 mingga deyin arab qo'zi bor og'a. Qara, necha bo'ldi? Ey? Necha bo'ldi? So'm aytib bana. 7. So'raldimi? Ha. 56 qo'yib turibdi. 56? Ha. Yana 56 ga Semiz chiqdi. qo'chqor, vrach. Semiz qo'chqor. Gusarskiy da. Qo'shma qarab variant. Zo'r qo'chqor. 58 bo'lsa ketasiz. 58 bo'lsa ketadi, 56 ga chiqdilar. Ha. Qaray, sana Nomer aytingmi? Uyda sotsa bo'ladimi? Ha. Nerniki? Yuriniki. Nomerni Uyda doimo qo'chqor bor. 90 dan 664 20 46. Uyda ham vaqt bo'ladimi? Ha. Yana nomerini aytdik. Qaray, sana necha bo'ldi? Ha? 32. 32? Yana. Qo'y. Qo'y ekan, yana 30. Ko'rsatay bu yoqqa. Deb tur, ha. Undumbalari. Necha bo'latar bu? Assalomu alaykum. Necha so'raldi? Mana 29 so'radi. Hammasi bir yerda. Hammasi bir yerdami? 29dan so'rab turibdi, uchovi bir yerda. Shuni bir yerda 29 dan. O'zi 28,5 bo'ldi bu. Chekbek bilan 29 bo'ldi. Qo'chqorlar nechadan bo'ldi bular? Qo'chqorlar 4. 4. Bu 5. 5 bu. 5,5 ketsa. Bu 5,5. Havo. So'ralib turibmi? Havo, so'rayaptim. Oy. Yana Mana qo'chqor. 42 so'rabdi. Mana 48 so'rabdi. Mana 48. Necha izi bo'ladimi bularni? Ha? Izi bo'ladimi? Izi yaqinda bozor qiladi. Ha. Qan nechadan urdik? Ikkidan urdik. Men ana mana yo'q. 22dan olaman. 23dan aytdim, 22dan olaman. Yo'q. Bor, yo'q. Qo'chqor o'qqa ana bultur narsalar. Ya men bilaman, ikkovining ikkovining kichkinasi deb o'ylayman. Kichkina, ikkovi tabanasi bor. Kichkinasi chiqadi. Ertan. Cho'rchang vaqt. Hey, hamma vaqt bo'ladi-ku bu. Dastlabki bor. Доставка bor. Ellikqal'a, Beruniy 4 yil. Uch rayonga доставка bor. Nomer. 97 dan 787 87 58. Sizni otingizni aytsa qaytadan beraman 50 000 so'm, 50 000 so'm yana. Rahmatjon o'ziga qaytdikmi? Qaytib beraman, Rahmatjon o'zi bersa bo'ldi. To'rtga bermasa Ertan savdo. O, yonimda ekan o'rang. Mana mana. Gapimizga gap shu odamni dedim-ku. 150 olgan. Oling undan ketdi. Mana 2 200 dan ham 2 200 olgan. Rahmatjon ham Molama 21 bera qo'y. Ya qo'zlar Besh bo'ldi. Yana endi olavering yana. Ana. Bu yoqdan savdo ketib yotibdi yana. Bir kamisi yo'q. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? 2 150. Olindimi? Aytib bering bular, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshisizmi? Shukur. Qo'zilar 1 700 dan boshlanyapti ag'a. 2,5 millionga deng. 1 700 dan boshlaymi? 2,5 milliondan. Ulug'larni 2,5 dan beramiz. Ulusi 2,5. Bari qo'chqor ag'a. Har doimgidek izi bo'ladi. Bor, dastlabki so'yib berish xizmatimiz ham bor ag'a. Bemalol qilib beraversinlar. Nomerini ayting. 95 797 33 88. Bulanchadan bular? Echkilar xudo xohlasa ketyapti bari bir yerda. Bir yeri. 1,5 dan beryapmiz. 1,5 dan yana. Qo'chqorlar 3 milliondan mana. Bu qo'chqorlar 3 danmi? 27 dan bo'lsa beramiz. 20 Shu nomerga tilib beraversin, dastlabkisi bor ag'a. Nomerini aytdik, dastlabki hamma xizmati bor. So'yib berish boshqa. Beramiz ag'a, so'raydik. Qaysincha bo'ldi? Assalomu alaykum. Ay, necha bo'ldi? Necha? Rostdan men qo'mishim bu nega alachaq? Alachaq. Shuning uchun ko'rdim. Ko'ring, ko'ring. Mana bu Nechaga so'rab tursiz, nechaga? Yo'q deyapti pashollar. Kimgami? Ava. Anayoqdan kelganlar shunday bo'ladi. Bu anayoqdan kelganimi uniki bu jonim? Buniki bor, aniq, aniq, bor. Buniki axir hali yosh qo'zinikini qo'chqor deb Qayrat ulardan qaytib turman. Hozir qo'y deganni olib bor, shundan hozir qo'y deganni olib bor. To'xtamaydi. 26'ga berar ekan amerikaliklar. 7'ga beraman. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum dayı. Yaxshimisiz? Chaqqanmisiz? Shukur, rahmat. Bor, bor. Ko'p qilib nechadan? 24'ten. 24 dan boshlayman. 23'ten ham beramiz. Ha, 23 dan. ham. Siz otingizdan kelsa. Yana Rahmatjon aka yetkazing yana. G'uzorlar ham bormi? G'uzorlar ham bor. Aralash bu yerda. So'ymaqada bo'ladi mana. Dumma desang dumma mana. Qo'chqor bu yer. Hammasi qo'chqor, so'ymagan bo'ladi. Ha. Bular kattalar. 34'ten. Bular 34 dan. Qarab qo'yasan mana. Xohlasang yana qo'y ham bor ekan. Bahasini ayting ag'a. 24'ten. Qaytarim. 23'ten beraman. Qat'iy so'm. Bularni nomeri aytib bering. 90'dan. 575 02 06. Yana har Mana bu doim. gusarlar var. Bu gusarlaringizchi? Soatda kelsa 3'ten beraveraman. Yana Rahmatjon aka yetkazing 3 dan ketdi gusarlar. Yana har doimgidek. Yani öyle kuzular sattıklar bu. Necha bo'layotir? Assalomu alaykum. Yaşlı sonra 2 milyon yuz soruyor. 2 million? Necha? 16 16 yarim mi? Var tamam var. Urun urun. Urib bering. Qo'shasan, qo'shasan hali. Qo'shdik, bunda 150 so'm qo'shdik, 15 dan aylanib. Sizlar bir bo'sh qo'ying ozgina. Bo'sh turma. Bir rezonga beravering.